San ushlading, ding ding qilyapti. Yo'q, man emas, o'zi. Ishonaver. Hech Eja, ham man ding o'yin dinglamas. yugurgan. Xitoyliklik qilyapgandir. Yo'q, man Xitoy emasman. Qarindoshlaring. Mustafojon, Ha? haligi gapidan gapirsin. Mustafojon, Ha? kamroq o'yin o'ynang, a. San pudamaysan, xo'sh, nima, Firdavs pudaydi. Yo'q, man bugun men Yo'q, tug'ilgan u kunim. manga yalindi. Man Man Xitoy- pudayman dedi, keyin bog'chaga boraman dedi. Xo'p dedi. Ey, faqat u mana. U kichkinada u. Maqti kichik. Manaqa paqildonni ham u otadi. San tortni yeysan. Bunaqa pang. Bir kattasini kesib berasizlar menga. Ha, Uyga vazifa nima berdi? O'zi vazifam keni. Beril, bor, K yoz, bilan bunaqa qanaqadir o'tirib sonni dedi. bajaraylarchi vazifani. Bilmadim. Ular qaysi son? Go'sht to'g'rab yuboramizmi? Ha, to'g'rimi? Nima olmayapsan? Nima olmayapsan? Xurshid, ovqat yeysanmi? To'rg'asi bilasanmi, Dilbar? To'rg'a. Mami o'zida bor, keyin nima katta idishda bor. Piyolani. Oyisi, nimaga urishyapsiz bizga borsa? Voy, qachon shunaqa dedim? Man u yoqqa Mustafa bilan bordim, bordiku u yoqda Mustafa bilan to'g'ri uyga kelgin dedim. Uyda darsini qilmaydi-da, o'yindan bosh ko'tarmaydi keyin. Ha, ana. Faqat aytaman, hop. Urishyaptilar, borma deyaptilar degan. Undan keyin jazolar. Ana oyisini sotdi. Bolalar sotqinda. A. Kel, Sen ham Xurshid. ertaga jilponglab sotasan, ha? Sotasan sen ham, man bilmas ekanmanmi, a? Oyisi bunga Dadangga qattiq sotasan uni. gapirmaydi. Qattiq gapirmaydi. Bujimayman, ko'tarmayman, baribir ko'tarmayman. Nima qilishyapti, hop? Hop, keyin o'ynaysizlar. Anaqa qil. Ana oqqandga o'xshab nafis nafis qilib to'g'ragina. Man bunaqa qilib tashlama. Unaqa bo'lmaydi-da go'sha. Uni Anaqami, oqqan somsagami? Ha. Seni qil, Xurshid bilan birga.